Ey, nima qilasiz bada? Ha, nima qilaman? Nima qilasiz bada? Kimsiz siz? Ha, man-manda axir. Siz nima menga manmanlab olasiz? Nima qilasiz axir bada birodar? Manmanlamaysiz menga. Chiqing, chiqib orqaga. O'sha shuna sekin yuring, sekin yuring. Yana qoqib tushib keyin yana men ustimdan zayafa qilib aqib yurmang. Tushunyapsizmi? Qarang. Nima bo'yi ko'ryapsiz-a? Bu uch xonali kvartira. Mana ko'ryapsiz-a? Temir eshik bu. Tushundingizmi? Bu uy sotiladi, bu kvartira sotiladi. Men sizga endi aytib qo'yay. Birinchi odam kim? Nima qilsa, nima qilsa qilish kerak emas. Birinchi kelganiga assalomu alaykum aka, yaxshimisizlar? Dursizlar, yaxshimisizlar? Meni ko'rib turganlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Dursizlar. Kayfiyatingizlar yaxshimi, zo'rmi? Uch xonali kvartira izlab yurganmisiz? Mana tochna adresiga tushdingiz. Ana shu video siz uchun. Qadirdonlarim, bugun yana bitta kvartira sotiladi. Hozir hammasini sekin-sekin tushuntirib borishga harakat qilaman. Sizlar ham tushunishga harakat qilasizlar. Tabashari markazida birinchi dom, maktab yaqin. Hozir anchadan shuna maktabga chiqsam 2 minutda yetib boraman-da maktabga. 2 minut ham ketmaydi. 2 minut 3 minutda sadik ham yaqin. Agar sekin yursam 5 minutda bozorda targ'ovat sentrida bo'lamiz. Targ'ovat sentr yaqin, maktab, sadik yaqin, juda ham yaxshi metallistik eshik qo'yilgan. Bez remont, сразу aytib qo'yay, bez remont 3 xonali kvartira. Keyin yana bada kim yashaydi? Bunday uylarda kim yashaydi degan savollarga javob. Agar uysiz ko'chada qolsangiz, o'shanda tushunasiz deb o'ylaymanda. Uysiz odamga mana shu ham uy. Kommentariy yozishdan oldin bir marta o'ylab ko'ring, keyin yozing. Keyin o'tgangi videolarimizda juda ham ko'p kommentariyalar bo'lgan. Narxini ayt, san qanaqa blogersan? Voy, men bilaman. Unda aqllilini qilchat qilib qo'yib, kommentariy urasizlar. Gapiyo, rahmat. Za kommentariy, спасибо. За комментарий uchun rahmat. Лайк uchun, подписка uchun katta rahmat qadirdonlarim. От души hurmat qilaman. Narxiga keladigan bo'lsak, qadirdonlarim, shunaqangi narsalar bor. Hamma narsani gapiraverisham. Mumkinmi, mumkin emasmi? Ya'ni, no, narxiga keladigan bo'lsak, sababi bor. O'shaning uchun narxi aytilmayapti. Hozir aytib o'tib ketay, shuni keyin boshida hamma ko'rib olsin. Narxi o'ziga yarasha sabab bor, shuning uchun aytilmayapti. Narxi sizga interesnami? Mana telefon nomer qoldirib qo'ydik. Mana shu telefon nomerga alo desangiz, sizga narxini ham tushuntirib beradi, hamma narsani tushuntirib berishadi. O'shanga aka-ukalar, opa-singillar, xush kelibsizlar Tabashariga, Tabashar Istiqlol shahriga. Birinchi domda 4-chi etaj 3 xonali kvartira sotiladi. Yuring, baqa ko'rsataman. Keling, mana birinchi kirib kelaverishingizda koridor, kuxna bor. Buni yopib qo'yamiz. Baqa burilasiz. Shuna burilganingizda сразу mana shu yerda sanuzel bor, tualet, vanna, hammasi mana shu yerda. Так, uni keyin ko'rsatib o'tasiz. Mana baqa kuxna. Bez remont, qadirdonlar, bez remont. Keyin yana bunday uy kim oladi? Oladiganlar bor, qadirdonlar, oladiganlar bor. Bilamiz, siz zo'rsiz, kim oladi? Bilaman, siz shikarni uyda yashaysiz. No, oladiganlar bor, o'shalar uchun. Mana bitta aylantirib ko'rsatib qo'yasiz. Kuxna 2,5 ga 2,5. Так. Да, 2,5 ga 2,5 kuxnasi bor. Baqa yurganingizda mana aytib o'tdim. Tualet, vannasi bor. И сразу mana baqa kirib kelsak, gostinni. Mana shaqa gostinni bo'ladi aka-ukalar, opa-singillar, gostinni bo'ladi. Где-то 5,5 metrga 3,5 metr. Keling, gostinidan
Unda tashqariga chiqsangiz, toza havo, tanga davo, bag'i balkon. Balkonimiz ham 5,5 metrga 2,5 metr. Bu balkon ham juda kattada, kirib bo'lsa, mana bu yerga eshik qo'yib olishingiz ham mumkin. Eshikni kirib keladigan. Mana bu g'ishlarni olib tashlaymiz, olib ketishadi egasilar, egalari olib ketishadi. Bag'i ham katta, mana balkonni ham ko'rdinglar. Endi keyin mana baqa o'tamiz. Baqa o'tganimizda tak. Mana bu keling birinchi spalnisini ko'rsatib beramiz. Mana bu tarafdan syomka qilasiz. Endi bu yerda narsalar bor, qadrdonlar. Bular olib chiqib ketish, bular olib chiqib ketiladi. Hamma narsa olib chiqib ketiladi. Tak, 2,5 metrga g'idita 4 metr, 4 metrga 2,5 metr mana shunaqa spalnisi bor, oynalari bilan. Ketdik men sizga yana bitta spalnini ko'rsataman. Mana bu gostinidan ikkita spalniga kirib ketasiz. Ha, zaodno сразу aytib ketay, mana bag'i nima deradi? Garderob deydi-yu. Garderobniydi mana shag'i. Xohlasangiz kiyimlaringizni olib chiroyli qilib qo'yishingiz mumkin, juda ham qulay, yaxshi, zo'r. Tak, ketdik. Mana bag'i yana bitta spalni. Bu ham где-то 4,5 metrga 2,5 metrmi shuna kichkinaroq spalni. Просто spalnini vidi mana shaharga qaragan juda ham yaxshi. Ana u yana nima deyirdi? Infrastruktura deydimi? Короче, вору комментарий диозлар или нима дерди? Инфраструктура, короче, зор деди. Шахар Кох марказида и торговый центр 5 минут ети борасыз, мактабла 2-3 минут ети борасыз. Жуде ям яркын. Ана шынағы гапли. Енді қойганыға келедіген бұлсек, qadrdonlar, mana hammasini aytib o'tdim. Narxini qo'ymayapmiz, sababi bor. Mana shu nomerga telefon qilib qo'yasiz, mana shu nomerga telefon qilib qo'yasiz. Sizga WhatsAppda javob beradi, narxini ham aytishadi. Qolaversa, hammasi bilan kelishib olaverasiz. Telefon qilsangiz ham bo'laveradi. Mana shu nomer mana. Narxi yozilmagan, sababi bor. Yozilmayaptimi, aytilmayaptimi, значит, sababi bor. Yana bitta yangilik aytaman qadrdonlarim, xudo xohlasa Tabasharda, sentrida, Tabashari sentrida bitta ofis ochaman. Chista uy olib, uy olmoqchi bo'lsangiz ham bizga murojaat qilsangiz, ofisimiz bo'ladi. Sotmoqchi bo'lsangiz ham borasiz, bizning ofisimiz bo'ladi. Sizga juda ham qulay bo'ladi. Abdulshi zo'r qulay bo'ladi. И все, yana nima desam bo'ladi sizlarga? Mana shuni, mana shu 3 xonali kvartirani olmoqchimisiz? Bez remont. Mana ana shu nomerga telefon qilib qo'ying. Siz aytmoqchi, endi bildingizmi? Aha. Nima qilayotganimni bildingizmi? Ha, endi bildik. Endi men mana shunda sekin dam olib yotaman, klientlar keladiganda. Siz sekin eshigi tashqarisini yopib qo'yasiz. Voy bilan, bo'pti mayli. Siz so'kindingizmi? Mana eshigini.